bunchalar arzondir. Mo'min ming joni, dengizga aylanar to'kilgan qoni, yahudlar egallab oldi aqsoni, Falastin bizlarni kechirarmikin? Quddus atrofida quturgan itlar, istagancha qilur zulm tahdidlar, ko'z ochiq ketdi ne shahidlar, Falastin bizlarni kechirarmikin? Haqdan to'sa olmas yahud otgan o'q, dinini saqlalar go'yo qo'lda cho'q, og'ir kunda tergak bo'lganimiz yo'q, Falastin bizlarni kechirarmikin? Bir bor eslamadik dunyodan o'tib, yahudni yengmadik biriga saf tortib, qalbimiz shunchalar ketganki qotib, Falastin bizlarni kechirarmikin? Ko'nglimizda vahin bo'lgaydir paydo, o'tkinchi dunyoga shaydomiz shaydo, birodarlik haqqin etmadik ado, Falastin bizlarni kechirarmikin? Kofirlarga qarshi qilmay shijoat, bo'lgaydirmiz hali qattiq xijolat, mazlumlar qilsalar haqqa shikoyat, Allohim bizlarni kechirarmikin? Falastin bizlarni kechirarmikin?